Assalomu alaykum hammaga. Sizlar kutgan jang aniq bo'ldi. Erki bilan jangga rozi. 4-iyul kuni roziligini bildirib video qildi. Mana shuni ko'ringlar. Давай, давай, Абиджан. Төбелесейік. Шашым ұзын да, бірақ менің. Шашын алып келсін деп жүрме. Erki bilan sochingdan tortaveraman 4-iyul kuni. Yaxshilab tayyorgarlikni ko'r, родной. Xalqimiz, muxlislarimiz, sizlar kutgan jang aniq bo'ldi. Duo qilib turinglar, болеть qilib turinglar. 4-iyulni kutinglar. Hammalaringizga rahmat. Давай, давай, Абиджан. Төбелесейік. Шашым ұзын да, бірақ менің. Шашын алып келсін деп жүрме. Мына жерде шаш алатын адам жоқ бізде. Осы жолы жердің астынан шығамын. Былай. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Mana kechki zaldan chiqib oldik. Bozor kuni ham тренировка qilamiz biza, dam olish yo'q. Erki bilanga bitta maslahatim bor-da, Erki bilan dam olib, kayf qilib yurma, lekin boru. Yaxshilab qattiq tayyorgarlik ko'r. 4-iyulda. Bir серьезный бой qilaylik, bir odamlar shuncha bizani jangni весь O'rta Osiyo kutibdi. Bir серьезный bir solishaylik, maza qilib bir jang qilaylik. Odamlarga qiziq bo'ladi. Sen kayf qilib yuribsan, ya bu yoqqa bilan тренировка ni boshlagin. Senga maslahat по-братски, родной. Давай, 4-iyul kuni ko'rishamiz. Senga ko'rsataman man. Ударник qalay, qandayligini, родной.